Shu 5 ta dorini ichsangiz, homilangiz xavf ostida qoladi. Birinchisi tetrasiklin. Bu homila suyagi hamda tishini rivojlanishiga zarar keltiradi. Ikkinchisi afloksasin. Homila tog'ayi hamda suyagini rivojlanishiga zarar keltiradi. Uchinchisi metronidazol. Ayniqsa metronidazol homilada birinchi trimestrda qo'llash umuman mumkin emas. To'rtinchisi bu kanamitsin. Homila eshitish nervini zararlab qo'yadi. Beshinchisi bu temir preparatlari. Ha, to'g'ri, temir preparatlari foydali, lekin ikkita temir preparatini birdaniga qo'llaganingizda homilaga hamda o'zingizga katta ziyon qilgan bo'lasiz. Ayniqsa homilani jigarida gemosidroz kasalligini keltirib chiqaradi. Bu esa homilani nobud qilishi hamda o'zingizga ham salbiy ta'sirlarni keltirib chiqarishi mumkin. Ma'lumotlar foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, homilador ayollarga jo'natib qo'ying.